Assalomu alaykum ahli Instagram bolalar guruhining ijodidan o'rnaganlagan hit tarona siluvchi marhamat. Birdan shamol keltirdi seni nafasingni men tomon eslatdi u seni menga jonginam endi men borolmayman yoningga sen esa kelmaysan endi kimga og'ir bu ishda faqat ikimizga kimni ishi bor ekan bizni ishqimiz bilan Nega sen ket dedin, nega men qolmadim, nega sevmayman desam, nega bunga ishondin, yoshlar to'lar ko'zimga, ishonmasdan. To'ri chal, chal, to'ri chal. O'zingni achaba tudi, biz endi, fafanagramma. Nega sen... Vatan uchun ko'ksim tog' qalqondir shanim, uni desa samoday. Uchqur samanim bor bo'lsam chamanim dur o'lsam kafanim mangu berdilik menga taqdir azal vatan uchun ko'ksim tog' qalqondir shanim uni desam shamolday uchqur samanim bor bo'lsam chamanimdir o'lsam kafanim Mangu berdilik menga taqdiri azal Kim yurtidan yovni quvsa mendirman o'shal Kim yurtiga sodiq tursa mendirman o'shal Mendirman o'shal